Медовый va Napoleon tayyorlashdan charchaganlar uchun идеальный chiqadigan афганский shirinligini retsepti bilan bo'lishaman. Idishimizga sal yumshagan sariyog' va unni solib, urvoq qilib olamiz. Smetanaga разрыхлитель solib aralashtirib, massaga qo'shamiz. Oldindan ajratilgan tuxum sarig'ini solib, yumshoqqina xamir qoramiz. Xamirni 400 bo'laga bo'lib, холодильник ka qo'yamiz. Xamirimiz tunguncha beze tayyorlaymiz. Tuxum oqiga oz-ozdan shakar, vanilin solib, пик bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Tingan xamirimizni yoyib, лист ni orqasiga qo'yamiz va ustiga bezeni to'rtdan birini surib, maydalangan yong'oq sepamiz. Qizib turgan duxovkada beze qotib pishguncha pishirib olamiz. Endi krem tayyorlab olamiz. Bizaga kallix sariyog'i kerak bo'ladi. Xona harorati yumshagan bo'lishi kerak. Вареный сгущёнка bilan mikserlab olamiz. Silliq massa bo'lgandan keyin сгущёнка solib, yana biroz mikserlaymiz. Kremimiz tayyor. Endi kremlashni boshlaymiz. To'rt qavatni kremlab, eng ustiga shokolad ganash bilan bezak beramiz. Mana, juda ham mazali, сочный chiqadigan афганский shirinligimiz tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, o'zinglar bilasizlar nima qilishni.